Uka, tonna qiladigan buqachalar bormi, kelyaptimi deydigan akalarga maxsus video bo'ladi. Bozorlarda 40 million, 50 millionga buqalarni ko'ryapmiz. Uka, shunaqa buqachalardan ham olib kelib bering bizga ham deydiganlarga Qozog'iston Respublikasidan kelgan 4 dona to'qol variantda Golshteyn Frizni yangi avlodlari, akalarim. Bir dona Daniya Respublikasidan onaxonada kelgan buqachamiz. Xudo xohlasa, 5 dona bir joyga olaman deydiganlarga jaydarani puliga nasldor buqalar. Assalomu alaykum, hurmatli chorva ishqibozlari. Muslim chorva kanalining ashaddiy obunachilari. Hammanglar yaxshimisizlar, akalarim? Bugun 2-iyun, hafta kuniga dushanba. Videomiz Andijon viloyati Shahrixon tumanida joylashgan o'zimizni xonadondan, mini fermadan. Bugun 4 bosh Qozog'iston Respublikasida, mana, Qozog'iston dirkalarida turibdi. Golshteyn Friz gibrid aralashgan endi buqachalarga. Akalar, Golshteyn Friz deyapmiz. Hammasi ko'ryapsizlar, aralashib российский yo boshqa katta-katta buqalarga aralashgan hammasi. Mana, hammasini tani joni sog'lom, ayibi yangi kelgan, charchog'i bor buqachalarda, akalar. Charchog'i bor. Endi bularni jaydarini pulga beramiz deyapmiz. Bo'yi 120 santimetrlik jaydar buqalarga solishtirib olaveringlar. Farq hech qancha emas, akalar. Tonnani uradigan buqachalar, inshaalloh, qaranglar sifatini. Xudo xohlasa, bir hafta charchog'ini chiqarsanglar, juda ham zo'r, ideal o'zgaradi. Quruq somonni beryapmiz, ustiga ozgina suv to'kib turib, kepaklar sepib bersa, shunaqasi yeyapti. Silosni oshalaveradi, akalar, oshalab tashlaydi silosni. Xudo xohlasa, endi yosh ayliklarni aytaylik, videoni qisqa qilamiz. Bitta Daniya порода bor, shohlik. Bo'yi 118 santimetr, 117, 1 uchtasi 120 plyusdan, akalar. Quyug'isi yo'q, 120 dan deylik, 1-2 santimetr плюс минус, akalar. 1-2 santimetr плюс минус. Mana o'zi 120 dan baland, 120, quyug'isi yo'q, 120 dan 5 ta deylik, bitta shohlik, 4 ta shohsiz. Ha, endi доставка miz faqat vodiy bo'ylab, akalar. Shuni yaxshi tushunib olinglar. Toshkentga yoki vohalarga bo'lsa, доставка sini бесплатный bo'lmaydi. Kelishamiz, mashinasini topib bersak jo'natamiz, akalar. Ko'p samarqandlik, xorazmlik akalar telefon qilyapsizlar. Доставка sini kelishamiz. Mashinalar bo'lsa, olib ketib olaverasizlar, akalar. Bizda ishlar faqat vodiy bo'ylab, akalar. Tanishlarimiz yo'q, shopir akalar yo'q bizda. Endi 5 tasini bir joyga доставка si ichida vodiy bo'ylab bo'lsa, bo'ylari quyug'isi yo'q 120 dan, yosh oylar 7 oylikdan 18 milliondan bo'lsa, vodiy bo'ylab доставка si ichida, akalar. 19 million degim kelmadi, 18 milliondan bo'lsa, vodiy bo'ylab доставка si ichida desam, hamma qimmatu deyish mumkin. To'g'rimi? To'g'ri, akalar. 17 million ham emas. 16 million so'mdan bo'lsa, доставка si vodiy bo'ylab bo'ladi. Yaqin qilib aytyapman. Kimgadir ma'qul bo'lsa, telefonni qilinglar, gumillatib olib borib beramiz uylarga, akalar. 16 million so'mdan 120 santimetr, mana, nasldor buqachalar, akalar. Qochirib 18, 19 demadi, mana. 16 million so'mni oladiganlar bo'lsa, aloqaga chiqinglar, kelishamiz, akalar. Oz-mozini kelishamiz. Доставка si vodiy bo'ylab bo'ladi. Xudo xohlasa, chiroyli qilib beramiz, akalarim. Telefon qilinglar, самое главный si mollar zo'r, ishtahalar zo'r, sog'lom mollar. Yangi kirgan akalar, поддержка uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Har xil turdagi buqachalar olib kelyapmiz, har xil turda. Cho'ntagingiz bopini ham olib kelyapmiz, zo'rini deganga zo'rini olib kelyapmiz. Qo'limizdan kelgancha har xil turdagi buqachalar olib kelyapmiz, akalar. Hammaga omad ishlariga, bizni qo'llab-quvvatlayotganlarga Allohim eng kamida shunaqa buqachalardan 30 ta, 40 ta berishini tilab qolib, bugungi videomizni yakunlaymiz. Akalar, rahmat hammanglarga. Yaxshi qolinglar.